bu xudodan bergan bir mavjudot xudoni bergan bir marhamati millatimizni g'ururi iftixori bo'lib qoraboyir minib yursa bu ham bir tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'ladi qush uchun qanot ne bo'lsa yigit uchun ot shunday narsa go'yoki qanot eng katta narsa qoraboyir zotini tiklashimiz kerak vijdoni bori tozayatdi ot yarim kungacha uyga rizq tilaydi qoraboyir otlar ota bobomizdan olgan otlarda u amir temurlar minganaiqancha aziz avliyolar ulug' zotlar mingan maloe shunda bu oda sizni yaxshi ko'rib qoladi prezidentimiz shaxsan tashabbusi bilan qurilgan bu, bu majmua kartochkalari <laughs> <da uyur>, <laughs> jangovorlikda bu otga teng keladigani yo'q bular endi onasidan ajratilgan endi sutdan ajratganmiz shuning uchun bular hozir ona mehridan mosuvo bo'lgan toylar bularni mana o'g'il bolalarni qizlarni ajratib bo'lib chiqamiz undan keyin bularni haqiqiy parvarish jarayoni boshlanadi vitaminlar trening ona bo'ladiganlarni ona bo'lishga tayyorlaymiz uch yil davomida ota bo'ladiganlarni ota bo'lishga tayyorlaymiz sportsmen bo'ladiganlarni sportga tayyorlaymiz uzoq masofaga chopishda uzoq masofalarni bosib o'tishda esa zotlardan biri aynan mana shu qorabayir qashqadaryo viloyati yakkabog' tumani qorabayir otchilik majmuasi davlatimiz rahbari shavkat mirziyoyev tashabbusi bilan tashkil etilgan ushbu majmua keyingi yillarda e'tibordan chetda qolgan qorabayir zotli otlarni ko'paytirish bu zotdor otlarni qayta tiklash va saqlab qolish bu borada mavjud tajribani oshirishda muhim ahamiyatga ega har bitta otni xarakter bo'ladi hatto otasidan otasini otasidan o'tadigan xarakterlar bo'ladi ya'ni bobosida bor xarakterlar bo'ladi biz ko'proq mana shu ot zavodida nimaga urg'u beramiz aynan o'sha şey, yaxshi xususiyatlarini o'zida mujassam qilgan yani ayg'irlarni tanlaymiz uni bolalarida ham yaxshi xususiyatlar ko'p bo'ladi bu ham seleksiyani bir qoidasi o'zbekiston qorabayirni vatani xudo xohlasa kelajakda kimlardir bizdan qorabayirni olib ketadigan darajaga yetamiz shuning uchun asosan o'zbekistonni hududi bo'ylab aylanib yaxshi yaxshi namunalarni qidirib topishga harakat qilamiz чисто qorabayrda bu sirig yera uloq ko'klarni ham ishi borda buni marakka deb raqab qo'yilishini sababi ham shu uloqni marraga olib borgan bir necha bor. Bizning mamlakatimizdagi deyarli hamma hududlardagi otlar mana shu qoraboyir naslidan tarqalganligini xalq aytadi dostonda ot vatan timsoliga aylangan bu bekorga emas bu xalqning hayotida mana shu qorobayir otlarimizning naqadar muhim o'rin tutganligini ko'rsatadi chunki mana go'rolidi aytadi rayhon arabga otini qirqta qal'aga sotmoqchi bo'lganda butun xalq yig'ladi deydi sottirmadi deydi demak ot nomus timsoli xalq timsoli vatan timsoliga aylanganligi va bu bizni san'atimizga ham singib ketganligi masalan asoriy daqiqalarimizda hammasida masalan ko'zalarimizda boshqa boshqa ornamentlarimizda masalan gilamlarimizni ornamentini olib qaraydigan bo'lsak qolqon degan gilam bor o'sha qolqon kolkan, gilamning qolqonida qolqon bekorga emas himoya va o'shaning to'rt burchida otlar turibdi bu degani mana qarang xalqning hayotiga san'atiga qon yodiga bu qon yodiga singish osonchilikcha ketmaydi necha ming ming yillar necha necha asrlar bo'lishi kerakki xalqning qon yodiga singib san'atiga adabiyotiga hammasiga o'tganligini ko'rsatadi demak bu ko'rinib turibdiki qorabayir otlari bizning xalqimizni hayotida nechog'lik o'rin tutganligini mana shu misollar isbotlaydi otlar bilan siz ulardan chiqqan energiya siz bilan chiqqan energiya musbat manfiy bo'lib kelishishi kerak ya'ni sizga u mehr qo'yadi siz otga mehr qo'yasiz shunda bu ot kuchayadi ya'niki u bor imkoniyatlarni ishlatib boshlaydi lekin bu insonga bo'yinsungani uchun mehr qo'ymagan odamni ham tagida itoat qilib yuraverishi mumkin lekin yuksak cho'qdini zabt etish uchun uloqda bo'ladimi sportda bo'ladimi yo umuman hayotda bo'ladimi bog'lanishi kerak ana shu bog'lanib ana shu mehrlar bir biriga bog'langandan i̇şte keyin ishta bilan undan keyin tagingizdagi ot boshqacha bo'ladi ko'rganda albattama deyishadi shunda bu ot sizni yaxshi ko'rib qoladi unga mehr bog'layli qancha ion sabzotbke arablarni ba'zi qabilasi faraz deb aytadi otni faraz ya'niki farosat kalimasidan olingan bo'lib hayvonlarni eng farosatlisi degan ma'no berganda majmuamiz territoriyasi besh yarim gektar hozir qo'shimcha yana besh yarim gektar qurilish bo'lyapti bitgandan keyin o'n bir gektar bo'ladi majmuani ichida to'liq otlarni parvarishlash ona beyalarni saqlash toylarni o'rgatish ularni emlash ularni davolash ularni bаниtrовка o'tkazish uchun hamma imkoniyatlar bu yerda mujassam bo'ladi bitgandan keyin mana bu ko'karida qurilish natijasida shishgan keyin qotib qolganda mana bu fizioterapiya shuni yumshatish uchun uni qo'yyapmiz hozir birinchi navbatda bu ot biz uchun is ahamiyati o'zbekistonni oti bo'lganchu biz uchun registon ishanqala minorai kalon qadrliku u qadimiyligi bilan ahamiyatlimi tarix bilan ahamiyatlimi qancha qancha ota bobolarimiz uni tagida o'tirib ilm olganibilan boshqasi bilan bayir ham o'zini ming yillik tarixi bo'lgan ming yil davomida ajdodlarimiz bu otlarni ustida turib vatanni himoya qilgani vatan sarhadlarini kengaytirgani avlodlarni tarbiyalashda o'zini beqiyos hissasini qo'shganligi bilan ahamiyatli birinchi navbatda u bizni milliy zotligimiz bilan ahamiyatli buni sportdagi natijasi uni ko'rkamligi chiroyli ikkinchi darajali masa bu milliy iftixor ana shunisi ahamiyatli qolaversa jangovorlikda bu otga teng keladigan yo'q jaloliddinni ham mo'g'ullar bilan jangidagi o'sha qurshovdan olib chiqib ketgan ham ot bo'ladi bələ. ot bilan o'sha jarayondan chiqib daryodan sakrab suvdan kechib otian o'tib ketgan ya'niki qush uchun qanot ne bo'lsa yigit uchun ot shunday narsa go'yoki qanot keyingi vaqtlarda bu zotga bo'lgan e'tibor keskin kamayib ketdi mana shu qarabair ozodini o'zbek xalqining iftixori bo'lgan zotni keskin kamayib ketganligini nasr sifatni pasayganini inobatga olib prezidentimizning qilayotgan ishlari maqtovga sazovordir o'zlari shaxsan shug'ullanib shu sohani rivojlantirishga qarata ikkita qaror chiqardi mamlakatimizda otga bo'lgan munosabat keskin o'zgarib ketdi bu zotni o'zbek xalqinin g'ururi bo'lgan o'zbek xalqinin iftixori bo'lgan mana shu zotni ko'paytirishimiz kerak saqlab qolishimiz kerak degan o'zlarining haddi harakatlari bilan hatto shu yakkaboqqa borib ikki marta borganini eshitganman ilgari qorabayir zottor otlar har bittasi registratsiyadan o'tgan bu registratsiyadan o'tishini rossiyada rizan institutida olimlar tahlil qilib borilgan u bizani qorabayir otlarimizni ham bu institutda tahlil qilib borilgan natijalari bularni sportdagi darajalari bularni soni ko'payishi man o'ylaymanki bugungi kunda mana o'zbekistonda endi bu ishni biza o'zimiz boshladik agar biza bunga e'tibor <laughs> beradigan bo'lsak yildan yilga o'zbekistonda qanchalik ko'payapti bu otlarimiz qorabayroq otlarimiz natijalari qanaqa bo'lyapti buni o'rganishimiz <laughs> albatta zarur <laughs> o'tgan yili birinchi aprel holatiga to'qson bosh edi hozir mana 300 yuz boshga yetdi otlarimiz tug'ish darajasi to'qson bir foiz xulun oldi aksariyati shu yerda tug'ildi va o'zbekiston bo'yicha hududi bo'yicha otlarimzham bo üç yaşta bu. Eski de ajdatlarımız Tugulgan'ın kulun, yani ki bir yaş geçe kulun, iki yaş geçe tay, üç yaş geçe gonan, tör yaş geçe donan, beş yaş geçe pişti. Belki pişti değişinin sebebi hem şu dişlerine mesela anlaştırıp, balalikteki dişlerden kutul bugün için belki pişti deyip etişe, altı yaşta ki yine at Karabayıl vazgeçti, başka zahlerden shu bilan farq qilinadiki birinchidan qoraboyil oti ozuqa tanlamaydi qanaqa ozuqa bersangiz yontoqmi karrakmi somonmi uni iste'mol qiladi boshqa zotni iste'mol qilolmaydi ko'pchilik ikkinchidan bu ot tog' sharoitga yaxshi joylashgan tog'da hamma joyda yuk ortishda ustiga shu yuk tortishda işte, hamda tosh yo'llarda qumlik joylarda yurishdan o'zining biologi xususiyatlari bilan afzal turadi yana bir afzalliklari shundaki qarabayir zoti bitta biya bir, bir yilda bitta qulun beradi boshqa zotlarda bunday afzalliklarga ega emas shuni ta'kidlashimiz kerakki qarabayir zoti uchta tufga ma'lum birinchsi sal yengillik tortuvchisi ikkinchisi sal miniuvchi uchinchisi esa og'ir yuk tortuvchi deyiladi bizda asosan salt mininib yengil yuk tortuvchi tiplar ko'proq qorabayr zotli otlar ustidagi dastlabki seleksiya ishlari bundan 3,5 ming yil avval qadimgi farg'ona vodiysi va jizzax vohasida bir paytning o'zida olib borilgan ko'hna xitoy yozma manbalari va mamlakatimizning turli mavzealaridan topib o'rganilgan qoyatosh suratlari petrogliflar qorabayr zotining yoshi 3000 yildan ziyod ekanligini yi ko'rsatdi o'rta asrlar tarixiga nazar tashlaydigan bo'lsak sohibqiron amir temur jaloliddin manguberdi zahiriddin muhammad bobur kabi ajdodlarimiz qorabayir otlari bilan zafar quchganligi haqida ko'plab dalillar bor tarixiy mamolarda keladiki xitoy devondagi otlarga juda ishqiboz bo'lib ular bilan urush darajasiga kelgan ekan va shu devon otlarining suratlari o'sha farg'ona vodiysidagi qoya toshlarda bor shu otlarning shakli tuzilishi aynan qorabayir otlarni ekanligini olimlar isbotlashyapti va eng asosiysiki 'shu gurug'li dastanlərdə, dostonlarda oltmish dostonlardagi otning tasviri o'sha qulog'idan to tuyog'igacha butun hammasi o'sha tasvirini bugungi qorabayir otlarini solishtirsak aynan shuni suratini ko'rib daxshilarimiz kuylagan deb aytasiz bu bekorga emas chunki bizda bu otlar bizni shu hududimizda yashagan va hududimizda madaniylashtirilgan va shu bizni hududimizda ajdodlarimizning naslchilik an'analari asosida taraqqiy etib kelgan nasli iqchilikda mana bunaqakartochkalar tuziladi naslli otlarni karточhkalari bu kartochkada asosan otni kelib chiqishi va uni ko'rsatkichlari <laughs> to'g'risida ma'lumot bo'ladi mana aytaylik respublika degan o'zbekiston hudud qashqadaryo tuman esa mana yakkabog' ana endi ketadi bu yerda otni laqabi tug'ilgan yili zoti liniyasi tusi tug'ilgan joyi ot egasi mana orqasida esa mana bu mutaxassislar tomonidan otni eksteryeri ya'niki uni tashqi ko'rinishiga baho beradi yilqichilik va ot sport federatsiyasi tomonidan xalqaro standartga javob beradigan otlarni pasporti ishlab chiqildi bitta otga mana shunaqa pasport bo'ladi bu pasportni ichida ham mana aynan shajarasi bor mana otning laqabi bo'lsa onasi otasi ana endi onasining onasi bilan otasi otasining onasi bilan otasi va ularning ham avlodlari demak bir otning bir ikki uchta kamida avlodi pasportga kiritiladi ya'ni o'zbekistonga kelgan har qanday sayyoh bo'ladimi yo bo'lmasam biron bir davlatlarnig delegatsiyasi bo'ladimi biron bir davlat rahbari bo'ladimi otga qiziqsa o'zbekistonni milliy zotini internetga kiradimi qayerga murojaat qilsa qorabayir bo'lib chiqadi endi o'zbekiston xalqini qo'lida ham qorabayir zotiga mansub bo'lgan sinfiga mansub bo'lgan standartlari juda chiroyli bo'lgan kelishgan eksteryeri talab darajasid bo'lgan otlarni da bo'lishi asosiy maqsadimiz shu qorabayir parodadagi otlarini ko'paytirish uchun qo'limizdan kelgan hamma ish qilishga harakat qilamiz nimagaki bu bizni tarixiy boyligimiz bu tarixiy boyligimizga shaxsan prezidentimiz o'zlari katta e'tibor berib mana qashqadaryodagi yangi ochilgan ot zavodini tashkil bo'lishi bu tariximiz bu bizni boyligimiz bu boyligimizga biz katta e'tibor bilan qarashimiz kerak chunki ko'plab chet eldagi do'stlarimiz bilan gaplashganimizda ular bizdaga shunaqa yes, savol beradi sizlarni qorabayir otlaringlar hali ham bormi nima yo'nalishda işte ular o'zini ko'rsatyapti deb biz bunga tayyor bo'lishimiz kerak shunaqa otlarimizni borligi uchun biz havas qilishimiz kerak bularni kelajak avlodga yetkazib berishni ham bilishimiz kerak buning uchun prezidentimiz mana shunchalik katta e'tibor bilan qarayaptilar man o'ylaymanki bunga qo'limizdan kelgancha biz ham o'zimizni bilimimizni kuch quvvatimizni beramiz mana shu chiziqdan ichki tomondan ursangiz bu nervi joyi oqsiydi Cüda nazik, cüda mensubiyetli, şu cüda şerefli kesin. 79. dokuz yüzünden beri bak bulanlar. Fakat şuna kadar yakıştırıp yakışı işlesem, yakışı mensem, marzaklı. Bu amacılarsa vazife edin bacılar. Şunun için mıkma nereden kalkılır? Yerden altı santimetreden geliyor. Amacılarsa bir iş mana bu qorabayriq otzotlarning davlat nasrchilik kitobi bu oxirgi tomi 1939 yilda chop etilgan birinchisi mana shu kitobning ichida har bir ot to'g'risida ma'lumot bor biz qorabayriq otlarini qidirib xalqni qo'lidan topyapmiz ulardan so'rayapmiz otni qayerdan chiqqan deb o'tmishini so'rasak boshqa ma'lumot yo'q Ma'lumotlarning ko'pida uzilish bor ana endi biz otni olib mutaxassislar bilan birgalikda tahlil qilamiz qani qaysi naslli ayg'irga uning eksteryeri to'g'ri keladi mutaxassislar bilan birga beshinchi tomini chiqaramiz beshinchi tomini yani chiqargandan keyin bu yog'iga xudo xohlasa bog'lanib ketadi prezidentimizni işte uchta qarorlari qabul qilindi farmonlari qarorlari qabul qilindiki aynan o'zbekistonda yilqichilik va ot sportini rivojlantirishga qaratilgan ya'niki sohada qayta uyg'onish qayta harakat boshladi bo'lmasa bo'lmaydida xullas mardlar qiladi har kimart besh yildan beri ta qorabayev deati ko'p narsa otga bog'liqda ot bormasa chavandа hech narsa Hayda hayda. bu кубlар хайда hайда у кайда уa bobolarimiz chopgan qoabo otlar ota bobomizdan qolgan otlarda u amir temurlar mingan otti Hainçi... qancha aziz avliyolar ulug' ulug' zotlar mingan otdi <tuhlar> shu mehri tortadida biz otga shu mehr qo'yganmiz yaxshi ko'ramiz men ertalab tong qorag'asi bomdod namoziga turamanda tarat qilishga uyimdan shunday chiqib eshikni ochib chiqqanimdan otim kishnaydi otxonada turib u kishnagani qanday tushunsa bo'ladi salom bergani ham u aslida qoraboyir ot judayam farqi kattada masalan m shu qoraboyir otni minib mana shu yerda olov yonib turibdi katta olov shunga solsangiz qoraboyir boradida bir to'xtaydi shu yerda kuyib qolishini biladida u sezadi haqiqatdan so shuni shu yerdan o'tasan deb majburlasangiz o'sha yerdan kuyib qolsa ham o'tadida qoraboylar <laughs> bilib turib ham shu sizni aytganingizga bo'ysunib qiladida shu ishni shu ot minganimizdan o'zi ilohiy kuch quvvatni xudo beradi o'zi ikki ming yigirmanchi yil birinchi dekabr qashqadaryo viloyatida masofaviy ot poygasiga start berildi shahrisab shahrining oqsaroy majmuasidan mohir chavandozlar qorabayir otlarida yo'lga chiqdi belgilangan manzil toshkent shahrining amir temur xiyoboni oraliq masofa qariyb 450 yuz ellik kilometr o'zbegimning otlari qorabayir zotlari qorabayir so'zi qanday ma'noni anglatadi ayrim olimlar qora so'zi sof bayr esa jaydari ya'ni sof jaydari ot deb izohlashsa ba'zilari arabchada qora so'zi otni bayr esa tuyani bildiradi deya baquvvat ot deb ta'riflashadi de. ammo keyingi paytlarda dunyoda qora qorabayr otlarining bu imkoniyatlariga shubha uyg'ondi bu otlar 100 kilometrdan ortiq masofani bosib o'ta olmaydi degan gaplar tarqalgandi mazkur masofaviy yurish aynan shu kabi fikrlarning asossiz ekanligini isbotladi. Qora bayir otlarida toshkentga yetib keldi qashqadaryodan toshkentga kelib mana bugun kutib olinyapti hammani ko'rsangiz xursand bo'lyapti o'zi jonivorlar ko'rganda har bitta qalbida yaxshilik bor odam xursand bo'ladi ko'z yashnaydi jarayonni his qilsangiz ular kirib kelayotgan jarayonni shijoat mardlik vatan tuyg'usi his qilasiz amir temur bobomiz o'z otlari bilan dunyoni kezib chiqqan tarixiy ahamiyatga ega mana shu otlarimizni qanaqa kuch quvvatga egaligini ko'rsatish maqsadida mana shunha joyga kelib rahmat deymiz shu yigitlarga bu ha yigitga vatanparvarlik hissini beradi otga do'st bo'lgan yigitdan yomonlik chiqmaydi oq tulporim bor edi muhammad yusuf qalamiga mansub oq tulpor qo'shig'i qo'limga birinchi kitob holada tushgan kitobdan oi shunday kitobni o'qiyotsam shu afsona ot haqida afsona turibdi yuragim jiz etdi bir ikki kun o'qib yurdim endi ichiga kirib ketib qoldim mana shu qo'shig'imizga hozir yigirma olti yil bo'lyapti xal o'zining ardoqlagan qadriyatlari bo'ladi o'shani agar <laughs> topib aytaolsangiz joyida ayt olsangz sizni ko'klarga ko'tarib yuborar <laughs> ekan mana shu oq tulporni minib men shu o'zbekistonni hamma joyini ko'rib chiqdim desam bo'ladichaajdodlarimiz shu ye'llarni bosib o'tgandan faxrlanib bosib o'tdik qaldirg'och bilan hech narsa bilinmadi bibuni jamoa bilan galaganimizdan judayam xursandman qoraber zotni xudo xohlasa butun dunyoga tanitamiz buni inshoolloh xudo xohlasa bu masofaga ot qo'yganmiz hali boshlanishi q qoravar haqiqatdan zo'r ot hayvonlarning sultoni otdir otlarning sultoni qorabair qadimda samoviy otlar deya ta'rif olgan qorabayirga bugun o'zining munosib shuhrati qaytyapti u endi faqat qishloq xo'jaligi turmush yumushlarida yordamchi emas balki kelajakka yetib kelgan jonli tarix sifatida qabul qilinmoqda bosib o'tilgan yo'l ilk olis masofa oyoq chigalni yozgan tulporlarga qanotini yozish vaqti mana endi keldi marrani baland tol millatga iftixor yigitga qanot bo'l uchqur qorabayir